Yo, WhatsApp nega sizlar ishgaman. Bugungi videomiz bizlar yangiboshlar bilan urushamiz. Kim desanglar, ular creeperlar. Ну да, men hamda ekranda olamiz. Qani jang. Nimaga men o'q olmadim? Ну да, sizlar kanalga obuna bosib qo'ying. Aytmoqchi, meni juda ham yaxshi yangiligim bor. Men yangi Minecraft o'tdim. Yo'qda bu creeper yo'q, meni qo'rqitish edi. Men ko'p bana boshmalda. Sizlar kanalga o'tib obunani bosib qo'yinglar. Urushdim. Shu topik. Ha, do'stlar, bu Minecraftni men Google'dan topdim. Voy deya. Endi faqat videolarni shunga chiqadi. Voy de. Voy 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 voy. Oppa, man. Yo'q, bana boshmalda. Bular qanday нормальный? Yo'q, what's up? Salom aylantirmashim. Ona aytdimda, orqadan keladi. Yo'q, hali man nechtadir creeper bilan urushyapman. O'ldiraman desam, uchuva bana boshmalda. Shu oilaviy oilasini ham chaqirib keldi. Ikkitalar. Bu yoqda urush bo'lyapti deb chaqirmanglar, men bitta o'zim ya. Ana ular suvda oqib ketyapti. O'qim yo'qligicha otolmayapman. Nima? O'qim yo'q. O'q yo'q. O'qim yo'qligi uchun endi ariqqa borib urushaman. Opa, qoqaman seni. Ana, shuni bu. Nima? Men texnik narsalarni yoqib qo'yishim kerak. Minecraft o'tyapti, dahshat. Ham. Endi Minecraft o'tmaydi. Normal endi Minecraft o'tmayapti uncha. Sizlar kanaliga o'tib obunani bosib qo'yinglar. Hali ham bitta yaratuvchi bor. Men ashuni sindirishim kerak. Bu creeperga qutqardi meni. Voy! Sizlar kanalga o'tib obunani bosib qo'yinglar. Bu internetsiz. Ishoninglar, вообще internetsiz bu. O'ldirdim. Botlarni ham o'ldirdim. Endi hamma sindirayman meniki. Bular. Mening oldimda endi creeper degan to'smaydi. Ana, mayli, ozroq sindirsak bo'lmaydi. Ana, u o'zini o'zi bayon sindirdi. Nida rahmat. Bu shu hali sindirmaymiz. Bizga urishish kerak, urishish. O'yinda hozir to'xtatamiz. Biz o'ynashimiz kerak, bola. Ну да, bitta ham creeper qolmadi desam bitta qoldi. Вообще creeperlar yo'q. Buni spam qilmayapti menimcha. Ну да, bitta creeper qishloq bor ekan. Ну desa. Ya, hana creeper keldi. Voy de itarganni. Do'stlar, bu Minecraft haqiqiy, mana ko'ringlar. Mana. Eski versiyaga o'xshaydi, ishonmanglar. Voy da. Meni oyog'im tagidan chiqib qolyapti bular itlar. Xo'ralarni men topib yuribman. Bunda. Do'stlar, Krakenni ham kanalga o'tib, Klausni ham kanalga o'tib oldim, bosib qo'yinglar. Klaus bilan video olmagan. Shuning uchun sizlar tanimaysizlar. Kraken bilan janglar videosini olganmiz. Bitta ham creeper yo'q. Hozir bu quduqni sizlar sindirasizlar-u. Ana, o'zlaringni o'zlaring o'ldirdinglar, pachoqlar. U oxirida sakra olaman challenge. Sakra olmadim. Endi o'ldiradi meni creeper. Legendalar jamoasimiz. Ну да. Men qayerga suv borsam bo'ladi. Bu. Eshikdan kirishim kerak bu uyga. La la la. Eshigi yo'q ekan, kirolmayman, mayli. Mana. Bu yoqda ismi ismi chiqmas. Texnologiya, texnologiya, qaranglar, do'stlar, texnologiya, texnologiya, qaranglar, bunda hech balo yo'q. Texnologiya, texnologiya. Do'stlar, videoni yoqdim. Короче, bunga chiqaman deb o'tirdim. Creeperlarimiz paydo bo'lgan. Mana texnologiya, qaranglar, bunda hech balo yo'q. Minecraftning qochishi bu chat. Chat. Chat kommentariyaga yozib qo'yinglar. Nimadirlar deb challengelar ham yozib qoldiringlar. Men challenge bajaraman. Ketdik. Katta teshik turibdi. Ketdim bu yoqdan. Ну да, вообще creeperlar ham qolmadi, bola. Bo'ldi, video tugaydi deganim. Ha, Toshkentga surib oldi. Ha, o'zbekmisan? O'zbekmisan? Yo'q, tojikman. Tojik bo'lsam o'ldiraman. Desam hazillashdim, biz do'stmiz. Buni kirgizaman kallangga. Bagi, maka makillama yur. Voy, aytdimmi, qayoqdan bang'illaydi shu creeperlar? Lapo, chi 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 chake. Ay, do'stlar, bo'ldi. Tugaydi video. O'chdi. Darajalar qaranglar. Ikkita darajadan shuncha. 13-daraja va shuncha narsalar. Mana shu joyda video qotadi. Tugaydi, uzr. Do'stlar, sizlarga videomiz yoqgan bo'lsa, obunani bosib qo'yinglar. Iltimos. Biz 2ga bo'laylik, iltimos bo'lib, podeshkada turinglar shuning uchun. Video kim ko'ryapti? Nachlik. To'xtanglar, formamni olay. Mana yoqda nimaga yoqtishadi? Keyin buni olmadik. Nimaga bunday qilyapman? Buni yoqdan kirzamiz. Ana do'stlar, yarashgan bo'lsa kanalga tug'ni bosib qo'yinglar. Iltimos bola, kanalga tug'ni bosib qo'yinglar. Podeshkada turinglar. Ko'rishguncha. Ko'rish.